2007 yılı işlep çıkarılırken hürmetli abunatçılar. Ford Escort. Hop, Kia Carnival iş kozları gelip ona. Tayyar Kia Carnival. 2010 yılı işlep çıkarılırken hürmetli abunatçılar. Hyundai Starex iş kozları gelip ona. Tayyar tanirovkalar bugün pasajını Hyundai Starex. 2008 yılı işlep çıkarılırken Mercedes video ki. Hürmetli abunatçılar benim ona korsalayın buladı. 97 yılı işlep çıkarılırken. Ford Transit akalar tayyor. 2012 yılda ishlab chiqarilgan. Salarga holatida. 2006 Carnival ish qozlariga mana. Ikkinchi Carnival deyam so'ngga. Balonlar yangi yili 2009 yılda ishlab chiqarilgan. Barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. Karnivaldan so'ragan akalarimiz bor edi. Karnivaldan qorasida mana syomka qilish harakatidamiz. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi. Bularda bir kurs lichenasi 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavodskiy 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center içiye kirşine bilen oyun tarafta Abu Sahide yazıp oluyor. Şurada içiye kirasılar. Balonlar yangi yili? 2009 yılda işlep çıkarılıyor. O, uzun motoru. Salarka motoru ha ki? İşler sakılanma gen. Euro tur ha bu? Bu oldu. İki tur. Balon yakışı ya gen ha? Kraskası ne kadar bunu? Kraskası yok. Toza. Radnoy. Kaç yürgen boşuna? 300 ming yurgan avtomat korobka sidinlari qiziydi. Buni ko'rishlari mumkin. Konditsionerlargacha bor. Koja sidini. Elektriski. Luki yo'g'idan ekan aka. Prostoymi? Prostoy. Ochingchi. Uncha xavfliroqda. Qo'rqitadi eshigi. Mana. Bu orqa qilingan, oldi qilingan ekan-da bu koja. Moslangan, zavod suyuqligi. Siz holatda olgansiz endi-da? Bo'laveradi. Sidinlari yaxshi holatda turibdi ekan. Mana. Bu uzunidan shakl ekan. Uzunidan ekan. Sidina bemalol keladi bu yoqqacha. I oxiringa rati yo'q ha buni hozir ha? 3 ta rat bo'ladi hozir. Ha. Bundan keyingi qatori yo'q. Yana bitta bosh bu sidin ikki xil bo'ladi, splashnoy bo'ladi, splashnoy ikki tushadi. Spanli ham bo'ladi, orqasidan ham. U yo'q lekin ha. Siz shunaqa olib kelgansiz. Shu holat uzatyapsiz. Chiragan joy yo'q. Zapas kim tagida? Nechta rasvod qilyapti aka bu? 10 ta rasvod qiladi salarkada. Qanaqa? Ey, afsonat u. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzimiz, ha, rahmat. Mana ko'rasizlar akalar. Tanlab-tanlab minaman degan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishib olsangiz bo'ladi. Balon almashtiraman demiz. Endi rasxotingiz shu metan yoki propan qo'yib olsangiz, mana shu rasxot bo'ladi. Nech pul so'rayapsiz aka? 14000. 14000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor qilgan yo'q. Narx buga yo'q. 13000 atrofida. Qo'ng'iroq qilib so'ramiz. Telefon nomeringiz? 93lik 188 97 97 92 raqam chiqishaveradi. Ham yo'g'i joyida. Hadova ham kelmaydi olgandan keyin, ha? Minadi xolos. Barterga ham kelishaveramizmi? Devo mashinalarga. Devo mashinalarga barterga ham kelsak bo'ladi. Qayerdiki aka mashina? Farg'onaniki aka. Farg'onaning o'ziniki. Mana ko'ringlar. Mana. Bo'laveradi aka, qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz bo'lmasa aka. Xo'p. 2006 Carnival ish qozlariga mana. İkinci Carnival diyeyim sonra koyarız. Diskeler saka diske bana. Kurşlar mı koyuyor? Zavatsı koy. Çikollar da. Hop. Bu zinin radnoy motoru da durup da. Salarka halatı da. Salarka. Metan koyulma gen. Metan koyulma gen egen de ki. Kres kes kanı ki. Kres kes kanı ki. Kes kes metke bugün ama şimdi. Kes metke bugün. Elektriski 429 ming yurgan avtomat korobka. Hamma yo'q radnoy deyapti. Konditsioner ishlaydimi aka? Ishlaydi. Ishlaydi. Luki bor. Video registrator bo'lgan ekanda oldin, ha? Orqa tonirovkalari bor. Chihor radnoy o'ziniki. Mana pulli qolas. Bo'ldi. Uzunidan bu ham adashmasam. Uzunidan ekan aka.
Sizdir ne? Kilo razıdır ne abi malo? Akşam ki kotor yok mu ki hazır bitti? Ortada kotor alingi ne günde ha? Ortada ki kotor alingi bu akşam ki bu dalışı bir yok yemiyor tabi. Ne iş halatte? Bu ya sinir çalak ya. Mana. Te yaxshi minarmon bo'lsa. O'ra qildilar sizlar akalar. Monitorlari ham bor ekan. Video registratori bor. Mana. Nech pul aka bu? Narxi? 12.5 ming dollar kami bor. 2006 yil-a. 12.5 ming dollar kami bor. Bozor nech pul qildi? Bu birinchi bozormi aka? Birinchi bozor hali narx bo'lgan yo'q. Qo'ng'iroq qilishga kelsamiz. Qancha puli bor sizning narx puli bor? Naqdda, naqd. 12 dan tushib beramiz mahr? 12 dan tushib beramizmi? 12 dan ozgina tushib beramiz. Nima rasxoti bor hozir aka buni? Hech qanday rasxoti. O'tiradi, millioni ketadi. Xolasi vasiya, xolasi yo'q. Ketaveradi, ha. Xolagan tarafiga deng. Telefon nomer? 90lik. 160. 161. 76 76 raqam chiqaveradi. Yana bitta. Hop, 88lik. 661. 661. 44. 44. 04. Bitta metan qo'yib olsa bo'ldi ekanda. Metan yoki bitta propan qo'yib olsalaring mana yuraverasizlar akalar. 6 ta rasxod qilaman. Salokada 6 ta rasxod qilar ekan. Kosmetika bo'lgan mashina. Minarmonlar bo'lsa chiqaverasizlar. Ko'pchiligi so'raydi, monitor ishlaydimi, o'zi yo'qmi deydi. Mana zadniki ulandi hozir. İşte hop. 651 metre. 2012 yılda işlep çıkarırken. Selar köy halatı da. 600'ün ne çıktıyız? 51 dediyiz mi? 651. Yenge motordan ekenler. Bunu. mi yürgen ekenler. 370 mi yürüyorum başına? O, tayyarı bu yağıyor ki. İşte radnoy başına. Aa, radnoy. Pol geçe, mahkul ge. Zapas kesi bor. Başına kosmetike bugün ha? Ne iş tonu basa seke bugün? Bir ton ne ki doğru da bir malo. Bu kel sredni mi bu? Ha, sredni. Sredni ya. Sredni ekan kelar. Sredni ekanlar mana. Ayurbaklar bor. Bulut surg'ali. Magnitofonga ulansangiz ham bo'ladi. Aloqada gaplashib ketsangiz bo'ladi. O'liklari. Motorni bitta ko'rsating. Ashkalar tap ketganlar. Tinib ekan haqiqatan. Osha trosi chatan o'rnatib ochmayapti. Ha, balon yaxshi ekan aka. Nechta so'rayapsiz aka buni? 13000. 13000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Yo'q, qilmadi. Narxiga yo'q. Lekin kelishtirib beramiz. 13 dan tushib beramiz. Birinchi bozormi aka? Birinchi bozor. O'tgan bozorlar chiqmagan-a? Xo'p, telefon nomeringiz? 93. 93lik. 641. 641. 836. 38 36 raqam chiqishuradi. Qayerdagi mashina aka? Qadoylari yaxshi. Motor, korobka joyida. Mashinaga ham partiya qilaveramizmi? Ustiga bunday holatiga qarab kelishaveradi. Mana akalar, aloqaga chiqaverasizlar bemalol, kelishtirib beradi. 1 tonnagacha yukni bemalol ko'taradi ekan. Kimga qiziq bo'lsa, mana Marg'ulondiki aka bu. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. 97 yilda ishlab chiqargan. Ford Transit akalar, tayyor. Akkumulyatorlari yaxshi aka. Motor qilinganmi? Yo'q, motor qilinmagan. O'zi yaxshimi? 63 motor ha? Ha bu yaltillayapti. Kosmetika qilgansizmi? Yo'q, radni kiraskasi. O'zi radni kiraskasi. Baloni ham yangi shekilda. Yangi balonda. Mana chexollar, pulilari, magnitofonlari, xullas hamma yo'g'i bor akalar. Nechta tonna oladi aka bu? 5 tonna kelaveradi aka. Baqam ko'p ochiladimi? Ha, ochib beramiz lekin. Ochiladi. Ha, bitta ochib beraman. Bo'ldi. Вообще 2.5 tonna bemalol ko'taraveradi. Ham keng. Mana tom qismlari, yonboshlari, taglari, mana pollari ham. Hop, nimasi ham bor.
tersib tortsa ham bo'ladi bemalol. Yoqilg'ini bu yerga bizlar. Salar nechta rasu qiladi? 10 tagacha. Demak, yuk bulaganda bu yoq ham ochiladi, ha? 10 tagacha rasu qilaveradi. 10 tagacha rasu qiladi degan ekanlar buni. Taylar ham yaxshi ekan, bir chiroyli qilib taylab olib chiqibsiz-da buni, ha? Mana. Ford Transit so'ragan ekanlar uchun mana tayyor pultlari bor. Elektriskiy oynalar, ya'ni ko'tarib tursangiz bo'ladi ham. Elektrisk orqali. Nech pul narx? Narxni 6000 deyapsiz, kelishtirgan. $6000, kami bor. 2.5 tonni yuk ko'taradi. Motor, xadovi ham yo'q, balonigacha yaxshi. Zadimost ovozi yo'q. Qanchani ko'rdi? Shu narx qilishyapti aka. So'rab-so'rab ketilyapti, hali mo'jalga borga yo'q, ha? Telefon nomeringiz? 90 274 87 83 raqami chiqishura. Qayerdagi mashina? Farg'ona Oltariq. Farg'ona Oltariq. Bo'ldi aka, aloqaga chiqsa kelishaverasiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito aka. Hurmatli obunachilar, bemalol ko'rsalang bo'ladi. Diskalari, saka diski mana, balonlari yaxshi holatda turibdi. Kaltasidan yuk tashiyman degan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqsalang bo'ladi. Yurgani 38000 yurgan, magnitofonlari ishlaydi. Bez konditsioner. Chixollar radnoy o'ziniki. Ochamiz endi ichkarisini. Qayerdan ochilar ekan bu? Men to'g'risi bilmadim, qayerdan ochdi. Egasiga aytamiz, hozir ochib beradi. Chunki bo'lmagan. Mana taglari ham yaxshi holatda. Mana bu nechtalik bu? 150. 150 talik temir baloni bor. Motori? 46 mi? Ha, o'zi motori. 646. Taylari bu dun kaltagi yo'q. Kaltagi bu yo'q mana. Qancha yurgan? Qancha yuradi aka bunda? Bunda nechta qancha yuradi? Nech kilometr yuradi? 300 ga boradi. 300 kilometrga boradi. Qani aka? Mana. Tayyor mashina ekanlar. Hech qanaqa rasvod qilmaysiz, metanni kuyib, menasi bemalol 1 tonna, 1.5 tonna yukni ko'taradi. Toshkentga haydavoradi aka. O'rtacha endi hisobda-da endi. Motor rasvodi yo'q, moy rasvod qilmaydi. Xadovi yaxshi. Nech pul atrofida chiqsin, nech pul o'z narxi? 9.5 baho qilishdi endi. $9,500 so'ralyapti. Ha, $9,500 baho qilishni bermadingiz. 11.5 narx aytyapsiz. Kami bor. 9.5 qo'shiladimi yo berasizmi narx pul bo'lsa? Narx pul bo'lsa beraman. Narx pul bo'lsa kelishasiz. Telefon nomer? 90lik. 90lik 562. 562 8909. 8909 raqam chiqishaveradi. Qayerdagi aka bu? Rishtondagi. Rishtondagi. Cobalt Gentra bo'lsa barterga. Ha, mashinaga ham barterga kelishaveramiz. Cobalt Gentra bo'lsa holatiga qarab kelishaveradi. Plusminusini berilaveradimi aka? Plusminusini berilaveradi mana. O'zingiz meni yurgan-a buni? Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishga kelish. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Hyundai Starex ishqozlariga mana tayyor tonirovkalar bo'lgan passajirni Hyundai Starex. Ochib olingchi aka bu yoqda. Motorni ochib olingchi. Motor ham Starex. Ham propan, ham metan. Ikkovga ham yuraveradi aka. Ham metanga, ham propanga yuradigan akalar mana. Ko'rib olasizlar. Kraskasi aka? Bor, ha? Balon yaxshi ekan, ha? Yangi qo'ygansizmi? Yangi. Yurgan qancha buni? 260 000 o'tgan avtomat korobka. Monitori bor, sidina qizida, konditsioner ishlaydi aka. Konditsioner ishlaydi. Bo'ldi. Qo'shi o'zini sidinasi. Polig vidom qilingan. Как положено. Xo'p, oxiringi qatorigacha bor ekan-a bundagi. Qaysi kategoriyada minamiz endi aka buni? B-ga minib olamiz. B-da minib o'rtada nima yo'q, ha? Bo'ldi. B kategoriyada bemalol minsangiz bo'ladi. Orqalari tonirovka, sayohatga deysizlarmi, boshqa qilasizlar mana tayyor. Pul topadigan mashina ekanlar. O'zingiz minib yurgan aka, ha? Ha, o'zim mingan. Tirikchilikda. Nechta metan aka? 120 tali metani bor. Propanchi? 40 tali. 40 tali. Metanda qancha yuradi aka?
250 kilometre. 250 yürü orada. Krapanda kaç? Krapanda 200. 200. 48 tane de? 40 tane de. 40 tane. Avariya bu kaltaygan joyları yok. Rasxot qilmaydi da o'gandan keyin. Rasxot yo'q. Bu bratani. Ublaq o'sha shaklida mana. Mana. Tayyor. Mana shu holatda mana. Minormay insonlar bo'lsa. Nech pul endi ekan arxa? $14,000. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor $12,000. $12,000 narx qilishdi, bir yozi yo'q. Ustiga yursa sotamiz, 12 ning ustiga. Telefon nomeringiz? 94lik. 086. 0801 raqam chiqishuradi. Nima qilamiz? Variant, barter. Narx qilaj bo'lsa. Mashinaga ham barter qila olmaymizmi? 12 ning ustida yuradim. Yo berasiz narx pulga. Yo'q, 12 ga bo'lmaydi. Bo'ldi. Qayerda ekan mashina? Bog'dodniki. Bog'dodniki, Bog'dod qayerda ekan? Mirzaobod. Mirzaobod men ham Bog'doddaman, lekin. Xo'p, 01 Toshkentski nomer. Siz bilan bitta uradi Akmet aka, generaldamisiz? Ha, general. Generalnida akalar, mana. Minarmalar bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aka, nima ish qilgansiz bunda asosan? Ish qilinmagan. Uyda men yurgansiz. Endi yukbuk yoki bir odam podan tashiganmisiz uzoqlarga Toshkent, Toshkent. Damas o'rnida mingizgan. Ha, damas o'rnida minganmiz. Gap yo'q. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishga kelishasiz. Xo'p, Kia Carnival ish qozlariga akalar, mana tayyor Kia Carnival. Ikkita patsvet, unisi ham, bunisi ham. Buni olganmiz, yana ko'rsatib boramiz. Xo'p, sherigini oldim, buni endi olamiz, xo'p. Balonlari yaxshi. Metani bor, mana. Propani ham bor, metani ham bor. Ikkovi ham bor ekan-e? Hali qilmadikmi? Hali buni semka qildik a? Ha, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi yo'q. Kraska yo'q, toza. Avtomat mana. Ko'rasizlar akalar. Airbaglar bor. Tepasida luklari bor, polilari, chexollari bor mana. Uzunmi, kaltami bu? Uzun. Video registrator ham bormi? Uzun. Ha, uzunidan. Mashinam to'sib qoldi-da. Ochib olsam. Tegadi, tegadi. Aniq. Ha, bo'ldi, ichida nechtalik metani? 120 talik temir metani bor ekan akalar. Balonlari yangi, ha? Yangi qo'yilgan. Shilingan joylariga tekizilganmi aka bu shunda? Ha, shilingan joyi ham yo'qmi buni? 35 talik propan. Ha, 35 talik propan, 150 talik. Ha, o'zingiz uyda. Ha, gap yo'q. Qancha yuryapsiz aka metanda? Metanda 200 tepasida. 200 tepasida yuramiz. Propanda 150. Propanda 150 km yuriladi, ha? Orqa sensorlari ham ishlaydimi? Nima u? Mana bu faktoringlar ishlaydimi? Haligi zadniy kurgangizda xavf sezgan tut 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 dedimi? Unaqa qilganim yo'q, kameralari bor. Kameralar bor, zadniy kamerasigacha. Nech pul narxi? Bo'ladigan 12. $12,000 bo'lishi. Nechi yudingiz? 2007 bo'ldiqoni $10,000 ekan. Hurmatli obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, olaman degan insonlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishtirib beradi. To'g'rimi axir? Unaqa deydi, $10,000 demadim. $12,000. Kami bormi axir? Ha, desa kam bor. Jetcha tushib berasiz, ha? Ha, bir narsa deganiz. Nima demoqchi edingiz? Ayting. Motor, mos, korobka ham yo'g'i joyda. Hadoy qilmaydi. Yo'q, yo'q. Propanda ham yuradi, metanda ham yuradi hozirgi momentda. Telefon nomer. 99lik 362 6845 raqamiga chiqishuradi. Qayerda ekan mashina? Damkovdik. Farg'ona o'ziniki, dakmi shu yerda bituradi. Bularda aka qo'ng'iroq qilishadi. Mashina bo'lsa ustiga barter ham yo'q ekan, faqat naqd pulga. Bo'ldi. 7-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Ford Escort tayyor, Sons motor qo'yilgan. Nexia motor, Nexia ham polniy zapchasti tushuradi. Sons tramblyor, to'g'rimi aka? 97. Yili 97-yilda ishlab chiqarilgan. Metani bor? Bor ekan metani. Shu rasxod balon ekanda sirasi. Ikkita balon. Orqa ikkita nazatirib. Hammasi shu. Ha. Mana akalar, rabochiy saloni albatta. Maksimal tezlik 220 ekan-e, ha? Boshimi? Ha, ikkita nimasini ham almashtirish kerak. Ikkita nazatirini. Amazatiri. Ikkita 50 talikdan 100 talik.
Temir aga? Temir. Temir balon. 1 tonna bemalol ko'taradi yuk. 950 kilo yozgan. 950 kilo yozgan. Endi 1 tonna bosib yuribsiz o'zingiz, ha? Mo'jalda. Ana taglari resor. Xohlasalar bitta resor qo'shtirib olib yursalaring ham bo'laveradi akalar. Mana. Dakmitda muammo yo'q aka. Dakmitda ham muammo yo'q. Xo'p, oldi balon almashtiriladi. I 2 ta amazatorni almashtirib olsa bo'ldi. Hech qanaqa rasxoti yo'q. Nech pul narxi? 20 million chetida. 20 million? Ozgina o'tib beramiz. Nech pulni ko'rdi bozorda aka? 17. 17 million narx qilishdi, bermadingiz. Qo'shilsa sotamiz 17 millionga. Telefon nomer? 33lik. 559. 1893 raqam chiqib turadi. Qayerda ekan mashina? Qo'shtepa. Qo'shtepaniki. Bo'laveradi aka. Chip chetmay qolsa kelishib olasan. Xo'p aka. 8 kilo, 9 kilo bir tonada ko'p bosgan yo'qmi? Bir tonada ko'p bosmagan, 800 kilo atrofida bosib yurgansan. Hozir shu holatda ham min yursa bo'ladimi? Ha, min yursa. O'zingiz min yursiz, ha? Bo'laveradi. Buni xaridor juda ko'pda aka. Katta borto bo'lganim uchun uyga taqa-baqa nima qilgan, mashina bo'yi qoldi. Shunga yengilroq mashina olmoqchi. Ha, bo'ldi. Yengil mashinasi 0607 bo'lsa ham kelishaveramizmi? Yo'q, olib bo'ldi hozir. Ha, olib oldingiz, pul kerak sizga. Bo'ldi. Demak, kelishtirib berasiz ekanda. Kelishtirib beramiz. Bo'ldi.